Sizni mehmonga taklif etamiz. O'zingizni o'z uyingizdek his qiling. Biz sizni foydali muhim ma'lumot bilan mehmon qilamiz. Ko'pchilik insonlar namatakli choyni noto'g'ri tayyorlashlarini bilasizmi? Choy tarkibidagi vitamin C yo'qolib, oddiy kompotga aylanib qoladi. Tarkibidagi vitamin C miqdoriga ko'ra namatak birinchi o'rinni egallaydi. U tabiatda oson o'zlashtiriladigan ko'rinishda tarqalgan. Hatto apelsin va limonlar ham unga teng kela olmaydilar. Namatakda ushbu vitamin 20 barobar ko'proq. Qanday qilib iloji boricha ko'proq vitamin C ni o'zlashtirish mumkin? Birinchidan, vitamin C juda nozik bo'lib, vitaminlar ichida eng beqaror hisoblanadi. Uning asosiy dushmani kisloroddir. Shuning uchun namatakka quyiladigan suvni qaynatib yuboring. Shu orqali suvdan ko'p miqdordagi kislorod chiqib ketadi. Kislorod bilan ta'sirlanishni kamaytirish uchun qaynagan suvni idishining bo'g'zigacha to'ldiring. So'ng idishni qopqog'i bilan mahkam berkitib, damlab qo'ying. Aytgancha, vitamin C metal bilan ta'sirlashganda oksidlanadi. Shuning uchun namatakni keramik yoki shisha idishlarga damlagan afzal. Shuningdek, vitamin C yuqori haroratga chidamli emas. Shuning uchun namatakni qaynab turgan suvda emas, harorati 70 gradusli issiq suvda damlash kerak. Namatak mevalaridan har qanday ko'rinishda, yangi yoki quritilgan, butun yoki maydalangan holda qo'llash mumkin. Ammo siz namatak mevalarini blenderda maydalasangiz, ehtiyot bo'lganingiz ma'qul. Chunki mevalar ichida mayda o'tkir tukchalari bo'lib, ular og'iz bo'shlig'i va ovqat hazm qilish qismlarini jarohatlashi mumkin. Shuning uchun tayyor bo'lgan damlamani ko'p qavatli dokadan bir necha marta o'tkazib suzib olish zarur. Demak, namatakdan choy tayyorlashning 2 usuli mavjud. Birinchidan, agar mevalarni butunligicha qoldirmoqchi bo'lsangiz, 2 litr termosning 3dan 1 qismini namatak mevalari bilan to'ldiring. Ikkinchisi, agar mevalar maydalangan holatda bo'lsa, u holda 1 litr suyuqlik uchun 3-4 qoshiq meva solinadi. Mevalarni keramik yoki shisha termosga solib, ustidan qaynab biroz tingan qaynagan suv quyiladi. Mevalari butun damlama 8 soatga qoldiriladi. Maydalangan mevalar uchun esa 2 soat yetarli. So'ng damlamani biroz tindirib, so'ng iste'mol qilishingiz mumkin. Damlama tarkibidagi vitamin C ni to'liq qabul qilish uchun damlamani darhol iching, chunki 30 daqiqadan so'ng vitamin C dan asar ham qolmaydi. Damlamani maxsus cho'pda ichgan ma'qul, chunki damlama tarkibidagi kislota tish emalini yemirishi mumkin. Damlamani iste'mol qilib bo'lganingizdan so'ng esa oddiy iliq suv bilan og'zingizni chayqab yuboring. Diqqat, namatak damlamasi dorivorlik xususiyatiga ega. Uni haddan tashqari iste'mol qilish qon aylanish tizimiga ta'sir ko'rsatib, taxikardiyaga sabab bo'lishi mumkin va qon ivishini orttirishi mumkin. Qo'llashdan avval shifokor bilan maslahatlashing.